Ha, o'g'limni qo'lida telefon bor. Nega telefon yo'q? O'g'limni qo'lida. Mayli, sog' bo'ling. Ha, mayli. Ha, uni soldirib keldim, yana oqshom birdan qotib qoldi, tortdim, yurakka berdi. Hali bu saharlikka turdi, bolam meni tashqariga chiqar dedim. Shunday ana bir olib kelib, Bekor nechta qilasiz? Ichim tor. Yaxshi emas. Nervlarim charchab bo'lgan. Asabga Yuragini davolandim. Jigarga ham o'tib ketadi. Yuragim bilasizmi? o'ynoqi bo'lib qolgan. Jigarga ham o'tib ketadi. Bilaman. Hozir Ay, qancha sizda- qiyinchilikni ko'rganmiz, uka. Sizda hozir tizza og'riyapti. Yana qayeri og'riyapti? Ko'p yursam mana chim chim etadi beri, mana shunda mana tizza bukilmaydi. Va tizza og'rigandan keyin bunisi achiydi, bu tizza bukilmagandan keyin boya yurakka beryapti-da. Tizzamni ham bir ko'rasizlar. Voy voy voy. Voy, tizzam qirtillaydi. Oh, jonim. Oh, jonim, mana qarang, qirtillaydi. Kalsiy bo'ladigan mahsulotlar anchadan beri уже o'tirayotgan bo'lib qolibsiz. Mana shu faqat o'tiraman, yotaman. Mana. Chiqib solgan bo'lsangiz vaqt kerakda uni pay cho'zilganiga. Jurmash kerak ekan, men juraman. Hassa bilan borib sigir sog'ib kelaman, kelinamga sog'dirmayman. Qancha vaqt bo'ldi chiqqan? Chiqqaniga ancha bo'ldi, bir haftalar bo'ldi soldirib kelganimga. Qo'shnilar jurmang dedi, oyoqlarim bichirlayapti. Mana qarang, endi issida oyog'im. Va ikki oyog'im muzlaydi. Hozir sal qizishni boshladimi hozir? Qiziyapti oyog'im uchlari. Sizga kelib ketgandan oyog'im achishlari qo'yuvdi. Bu ishga chiqmang dedi. Ey dedim, jot nima uyga deb ishga chiqib ketdim. Oyog'imni o'ynatingchi. Qirsillaydi, qarang. Siz borib bilasizmi, qarang. Qarang, lik lik etadi. Oh, mana bunisi ham Hozir og'rimay qoldi. Bunisiga ham qarang уже. Yemirish bormi? Yemilish yo'q. E'tibor bermasangiz kelajakka yemiriladi. O'shani boshlanishi deydi-ku, boshlaydi birinchi. Biz o'tib ketyapti, bir qo'zg'aydi, o'tib ketadi. Mixlanib qoldim men hali. Yaxshi, uni og'rimayapti endi. Mana bukilyapti-ku yaxshiga. Bukilmay qolibdi. Xudoga shukur. Nervdan anna dedi, keyin peshonamga ham qiynalib qoldim. Isib qoldi oyog'im, ey. Endi og'ir ko'tarmay turayin, nevara borda uyda. Ko'tarmang, nevarani egasi ko'tarsin endi. Boya Sizga qarnib nima o'tayman aynalay. Hassa bilan boraman, bunday do'ng satilib o'tirib, sigir sog'aman bir qo'lda. Mana qo'llarim, minellari, bo'yinlari og'rib qoladi. Bundan buyog'i og'riydi qo'lim, qaqshab og'riydi. Shunaqa ham og'riydi, uncha Mana muncha. o'tiraman. Qo'lingizni ko'ray. Qo'llarim og'riydi. Mana ikki qo'lim jonsiz bo'lib ketadi, sigir sog'guncha qaqshaydi. O'tirib ol. Bitta chaynik ko'tarsam oyoq og'riydi. Endi endi. Qo'llarim ichi isib boshladi. Ey, toza ozab yedim, ha. Oyog'im qo'ydi. Qo'ydimi oyog'ingiz? Ha, tortib og'riyapti. Tortardi tepaga qarab bostirmasdi. Hozir bunaqa kiyib olaman. Hozir o'sha yaxshi bo'lganini bildingiz, og'riq qolganini, Oyog'im oyoqlar isibdi. isiganini o'zi bildingiz, yaxlab yurgan doim Oyog'im yoqlab, bosolmasdim. Hassada keldimda. Endi Lekin bari hassani tashlab yubormang, chunki bir hafta oldin oyog'ingiz chiqqan. Shu, ha. Bu yordamchi bo'lib tursin. Shu.